duosida tinchlik so'rar yurtiga. Ko'nar hayot aytgan har bir shartiga, gullar soching oyog'ining gardiga. Zulmatlarni yoritguvchi yo'lisam, ayol, bu dunyoning jannat gulisan. Sen onasan, sen go'zal yor yo singil. Ma'noli so'zingdan obod har ko'ngil. Mehr bersang, dard ham o'tadi yengil. Kim bo'lmaki, keksami yoki yoshsan, ayol, mehr bobidagi quyoshsan. Tabassuming artadi g'amlarni. Shodlikka olasan tushkun damlarni. To'ldirasan ro'zg'ordagi kamlarni. Uyim joyim deya bedor qalaksan. Ayol, sen mehnat ichidayam eng chiroyli go'zal malaksan.